Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun xudo xohlasa Urganch Oxunbobo obyektdamiz. Bu yerda bir qavatli shu обычный turar joylari termopanel xizmatlarini ko'rsatib turibmiz. Bir yandan tushuntiradigan bo'lsak, bu avvalgi solingan joy, ya'ni o'ralar chiqarib, devordan chishirib solingan, devorning o'y joylari ham bor. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Devorning holati shunday, har xil bo'lib yotdi. Bu yon joli chiqqan, bu yon pastroq chiqqan. Bunga yechim sifatida biza penoplastdan foydalanganmiz. Yani shunday oddiy penoplastni qo'ysangiz, devor tekis bo'lib ketadi. Joyimizni bu yonlaridan ko'rishingiz mumkin. Bu yon qismlari aynalar ham tozadan qo'yilgan. Ayna chetlarini yana qo'yilgan penoplastlar ko'rinib turibdi. O'y joylaridan qo'yilgan, faqat ustundan devor setka qoqib, ustundan keyin termopanel yopishgan. Termopanelni shunday tekis oxiridagi videoni ko'rishingiz mumkin. Hozir ayna chetlarini yana наличник larni qo'yib, karnizlarni qo'yib, chiroyli etib beramiz. Joyni bu yon tarafda penoplast qoqib, ustidan setka qoqilgan joylari bor. Shuni ko'rsatib o'tamiz, yuringlar. Ustalarimiz bugun sal ertaroq ishni tugatibdilar. Havo qizib ketgan, bu yondan quyosh tushib turibdi, issiqda ishlab bo'lmagan. Ertaroq ketibdilar. Ish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. Boshda penoplastni urib, tekizlab olib, ustidan devor setka, bizada отход setka deyiladi. Shuni qoqib, ustidan mix urib, yana kafelkalar surtib, mahkam etib yopishtirib kelyaptilar. Uyimiz shu hisobina ham утепление bo'lib turibdi, ham devorlar tekis, chiroyli ko'rinib turibdi. Yana ko'p yillar davomida termopanellarimiz xizmat qilib beradi. Yana qo'shimcha ma'lumotlar joy bu yon boshidan qilib beramiz. Bu joyimiz qiblaga qaratilgan narsa bo'ladi, ya'ni quyosh tushib turadi orqa taraf emas. Ishon taraf joylar uyni egasi aytadi, qizib ketadi deydi yozda, qishda sovuq bo'ladi. Xudo xohlasa ish yechimdan keyin yozda salqin bo'ladi, qishda bo'lsa issiq bo'ladi. Termopanellar haqida batafsil ko'rsatadigan bo'lsak, unda kesiklari bor. Yani bunda bütünü termopanelimizni üstü travertin dosh, rangi ham chiroyli, naturalniy dosh, orqasi penoplast. Bunda keskinden ko'rsatadigan bo'lsak, orqasi 3 cm penoplast. Bu penoplast qalinligini zakazga qarab har xil etib ishlab berishimiz mumkin. Usti 1 cm termopanel travertin dosh. Keyin quyma mahkamlangan. Bu o'zini o'zi ajralib ketadigan narsa emas, mahkam bo'lib qoladi. Keyin usti qalinlik hisobina sizlarga ko'p yillar davomida xudo xohlasa termopanellarimiz xizmat etadi. Shunday sifatli mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol Fayz Dekorga murojaat qilasizlar. Pastda telefon nomerlar bor. Telefon qilsangizlar, borib joylarimizni ko'rib, tavsiyalarni berib, oy bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, yo toza solingan joy bo'ladimi, karuch holatdami, farqi yo'q, ko'rib, qistirib, установка qilib beramiz. Qo'shimcha savollar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ular ham javob berishga harakat etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Fayz Dekorni kuzatishda davom eting.